Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirusni pandemiya deb e'lon qilarkan, davlat rahbarlari u bilan kurashish va oldini olishga faol kirishdi. Shavkat Mirziyoyev 11 mart kuni sog'liq masalasida yig'ilish o'tkazdi. Prezident Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligiga koronavirusning oldini olish uchun karantin va profilaktika choralari bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar bergani xabar qilinmoqda. Rasmiy xabarda aytilishicha, koronavirus kabi yuqumli va yuqumli bo'lmagan kasalliklarni barvaqt aniqlash, hisobini yuritish, tahlil va statistikani to'g'ri yo'lga qo'yish masalalari muhokama qilingan. Sog'liqni saqlash vazirligi mas'uli O'zbekistonning har bir viloyatida koronavirus kasalligini aniqlaydigan uskunalar Germaniyadan olib kelib o'rnatilganini aytdi. Ayni damgacha O'zbekistonda xorijda bo'lib qaytgan va ular bilan yaqin munosabatda bo'lgan 8 mingdan oshiq shaxslarda virus bor yo yo'qligi shu kabi markazlarda tekshirilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti virusni yuqtirmaslik uchun qo'llarni tez-tez iliq suvda sovunlab yuvib turishni maslahat beradi. Biroq O'zbekistonning hamma joyida ham toza ichimlik suvi va uni isitish uchun gaz va elektr har doim bo'lmasligi aytiladi. AQShda koronavirusga chalinganlar 1000 nafardan oshganidan so'ng prezident Donald Trump xalqqa murojaat qilib, aksar Yevropa davlatlariga Amerika eshiklarini yopganini ma'lum qildi. To keep new cases from entering our shores. Yangi holatlar hududimizga kirib kelmasligi uchun biz kelasi 30 kun Yevropadan AQShga barcha safarlarni to'xtatamiz degan Trump. Trump Yevropa deganda Schengen vizasini joriy qilgan 26 davlatni nazarda tutgan. Bu cheklovlar Buyuk Britaniyaga nisbatan joriy qilinmaydi. Amerika prezidenti mamlakatda biznesni qo'llash uchun milliardlab dollarlik kredit ajratilishini bildirdi. Ushbu foizi kam qarzlar kichik bizneslarni virus sabab keladigan iqtisodiy zararlardan saqlab qoladi, deydi Donald Trump. Shuningdek, prezident AQSh iqtisodiga yordam berish uchun Kongressdan soliq imtiyozlarini qabul qilishni so'radi. Trump mamlakatdagi qariyalar uyiga virusni yuqtirishdan saqlash uchun tibbiy ehtiyoj bo'lmasa bormaslikka chaqirdi. U yoshi katta odamlarni ehtiyoj bo'lmasa odamlar ko'p to'planadigan joylardan saqlanib turishlikka chaqirdi. Mutaxassislar koronavirusga chalinganlar orasida o'lim holati qariyalar orasida nisbatan ko'pligini aytishadi. Xitoy prezidenti Xi Jinping vaziyat nazorat ostida ekanligini ko'rsatish uchun koronavirus o'chog'i Uhan shahriga kelgan. So'nggi kunlarda Xitoyda koronavirusga chalinganlar soni kundan-kunga kamayib borayotgani aytilmoqda. Ayni damda Xitoyda 14831 kishi koronavirusdan davolanmoqda. Kasallikka chalinganlarning 77% yoki 62 mingdan oshiq odam undan davolangan.